Tungi soat 00 da uyning tashqarisidan chaqaloqning ovozi eshitilishni boshladi. Eng yaqin qo'shnigacha bo'lgan masofa 1,5 ming kilometr, ya'ni uyning atrofida hech kim yo'q. Ayol kishi qo'rqib ketganidan politsiyaga qo'ng'iroq qiladi. Qutqaruv xizmati aloqada nima sodir bo'ldi? Да, Ha, здравствуйте. salom. Это Bu прозвучит biroz немного g'alati странно, eshitilishi но mumkin, ammo men tashqarida qandaydir ovozlarni eshitganday bo'ldim. Какие звуки? Qanday ovozni eshitdingiz? вроде Bilasizmi? как будто Xuddi yosh bola yig'layotgan ovozini eshitdim. вот опять. Mana yana shu ovoz kelyapti. Я Tashqariga подумала, chiqib может, ko'rsammikan выйти, deb turdim. Вы Bu не bola знаете, kimniki может быть, ekanligini ребенок? bilmaysizmi? Нет. Yo'q, bilmayman. Это Bilasizmi, так bu qandaydir странно. g'alati. Странно? Nimasi g'alati? Men deyarli hech kim yashamaydigan joyda Я живу в yashayman. настоящей глуши. Eng yaqin qo'shnimgacha bo'lgan masofa deyarli 1,5 ming kilometr. Men hozir ko'chaga chiqib, yon atrofga qarayman. Мэм, Politsiya лучше xodimlari дождитесь uyingizga приезда kelguncha патрульных. hech qayerga chiqmang. Вы это слышите? Siz ovozni eshityapsizmi? Ha, eshityapman, lekin agar bola bilan biron bir ko'ngilsiz hodisa bo'lgan bo'lsa-chi? Yo'q, men baribir chiqib qarayman. Bu yaxshi fikr emas, ko'chaga chiqmang. Bolaning ovozi yanada balandroq eshitilyapti. Lekin men hech kimni ko'rmayapman. Погодите, Sochmay turingchi. кажется, я... Menimcha men Xonim, sizga nima bo'ldi? Xonim, javob Что bering. происходит? Мэм, Bu shunchaki qo'rqinchli hikoya emas, balkim ba'zi jinoyatchilarni odamlarni o'z uyidan chiqarish usulidir. Ular bola yig'isi, yordam so'rash ovozi va eshikni taqillatish bilan odamlarni chalg'itishadi. Tungi paytda g'alati va shubhali ovozlarni eshitadigan bo'lsangiz, darhol politsiya xodimlariga qo'ng'iroq qilib, uydan chiqa ko'rmang. Eshikni ochishdan oldin derazaga yoki kameraga qarang. Agarda hech narsa ko'rinmasa, eshikni aslo ocha ko'rmang. Agar uyingizga tovush chiqaruvchi signalizatsiya o'rnatilgan bo'lsa, uni faollashtiring. Bu sizni himoya qiladi va jinoyatchilarni qochiradi. Tungi paytda har bir shubhali tovush bu ehtimoliy xavf. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Bu qo'rqoqlik emas, balkim aqlli qarordir. O'zingizni ehtiyot qiling. Bizning kanalimizga obuna bo'ling. Biz xavfsizlik haqida gapiramiz.